Ey yaratgan egam, men yaxshi ko'rgan insonni asra. Uning qadamiga baraka, yuragiga osoyishtalik, rizqiga kenglik, sog'lig'iga shifo, umriga fayz ato et. Allohim, ko'zlarimning nuri, umr yo'ldoshimni senga omonat qilaman. Ularni xafa qiladigan, dilini og'ritadigan nimadir bo'lsa, yordam ber. Meni unga, uni menga har doim suyukli qil. Bizga hasad qilgan kimsalarni bizdan uzoq qil. Ya Jabbar, umrim yo'ldoshini senga ibodat qiluvchi va ne'matlaringga shukr qiluvchi bandalaringdan qil, ya Robbim. Turmush o'rtog'imning o'tgan, kelajak, maxfiy va ochiq gunohlarini avf et, ya G'afur. Ularning sevgisini mening qalbimda, mening sevgimni ularning qalbida doimiy qil. Ya Vadud, qalblarimizni sening sevging bilan birlashtir. Eslasam har damda tabassumingni, o'zgalar seningdek hech kulolmaydi. Menga hurlarini etsa hamki jam, 18 000 olam sen bo'lolmaydi. Poyingga birma-bir to'kilar ishqim, o'zgasi qalbimni zabt etolmaydi. Majnundek, Farhoddek sevsalar hamki, 18 000 olam sen bo'lolmaydi.